Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz yana o'sha mashhur Qo'qon chorva mol qo'y bozoriga tashrif buyurdik. Bugungi sanamiz 4-mart 2026-yil. Bahorning 4-kuni, Xudo xolasa. Bugungi hafta kuniga seshanba, bugungi qo'y bozorini обзор ini qilib, narx navolar bilan tanishtirishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha, akalar. Bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishini iltimos qilamiz, akalar. Qani, bo'lmasam boshladik. Assalomu alaykum, aka, sizlardanmi? Nechi puldan ekan, aka, qo'chqorlar? Har xil. Mana shu bo'lsa, yettidan kam bor deyapmiz. 7 milliondan kami bor. Endi yettini tevasida ham bor qo'y. Oltini oltili qo'y ham bor-da. Qo'za bular hali yo tish chiqargan? Tish yorishga keldi. Tish yorishga keldi, Xudo xohlasa. Endi keldik, shuncha bo'ldi. Hali hech kim Akalar, 6 milliondan 7 milliongacha bor deyaptilar, Xudo xohlasa. O'zimizni местный qo'ylar, aka? Ha, Uchko'prikniki. Uchko'prik, o'zimizni Uchko'prik. Amakim bittasi olaman deyaptilar. Amakim shu olaman deyaptilar, Xudo xohlasa. Qanaqa ko'rsa? O'zi ekan, aka. Qo'zi, qo'zi. Shuni. Deb qo'yaylik. 90li 627 78 48, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Yana bor, aka, Xudo xohlasa. Shu ekan, akalar, ulgurib qolasizlar, Xudo xohlasa, o'tib o'tib beradilar. Доставка qilib berasiz, aka, Xudo xohlasa. Доставка ga, to'g'risi, biz ilojimiz yo'q. Biz ham o'zi yo'lda yo'l kiro qilib olib keldirdik uyda. To'g'risi. Endi puliga qarabda, agar kelishib qolsak, shuni olib bortirib beraveramiz qayerga bo'lsa. Pulini kelishishga bog'liq. Ha, доставка ni o'tib ham beraveramiz. Kelishib qolsak, olib bortirib ham beraveramiz. Hech nimasi yo'q. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa. Yeb ichish soliqlari. Taroziga ham qo'yib beraveramiz. Nimaga? Taroziga nechi puldan qo'yib berasiz? Taroziga 81, 82 bo'lyapti. Mana nurjonlarga esa arzonroq qo'yib beramiz. 78dan. Tushmaydimi, aka? 78dan tushmaydi. 81, 82dan bo'lsa qo'yib beraman deyaptilar, akalar. Talashib tortishib, telefonni qilib, talashib tortishib olaverasizlar, Xudo xohlasa, akalar. Qo'ylar, rik qo'ylar ekan, lekin. Sizlar danmi, aka, bular? Assalomu alaykum. Bizdan beravering. Nechi puldan? 5,5 million. 5,5 milliondan. Qayerdiki bular? Qashqadaryo. Qashqadaryoniki. Qo'zi bular, a? Necha oylik? 10 oylik. 10 oylik qo'zi ekan, akalar. 5,5 millionda kami bor, a? Savdasichi, bo'ldimi savdasi? 5 million 100dan qilyapti. 5 million 100dan tanlab olaman deyapti ekan, bermayaptilar, akalar. Ha, qo'zi qo'chqorlar, Xudo xohlasa. Yeb ichishlar bexijolat, aka, sog'liqlari joyida. Nomer qoldirib qo'yaylik, aka. Soni ko'p. Soni serob ekan, akalar. Nomer 91lik 91lik 655 655 28 08. 28 08, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa. Son cheklanmagan miqdorda ekan, akalar. Nechi puldan bo'ldi, aka, savdosi? Hayda, hayda. 5,5dan. 5,5 milliondan, akalar. Nima? Oltitasi bir joyga 5,5 milliondan bo'ldi, akalar. Qo'chqorlar. Hadi. Ko'r buni. Ko'raver. 5,5 million. Kecha 5 millionga berganda qara. Akalar, 5,5 milliondan narx aytyaptilar ekan. Man 5,5 milliondan olindi debman. 5,5 million narx aytyaptilar ekan. 5400 dan qilib bera olaman deyaptilar, xudo xohlasa. Mana holatlari. Nechi puldan aka bular? 5 dan kami bor. 5 dan kam bor ekan akalar. Necha oylik qo'zi bular? 6 oylik qo'zi ekan akalar. 4,5 milliondan 4,5 million. Nechta? 10 donasini. 10 donasi 4,5 milliondan so'rayapti ekan akalar. Bermadingizmi aka? Yo'q, sal borda mana ular. Ularchi kattaroq to'g'ri kelmaydi deyapti. 4,5 milliondan 10 tasini bir joyga bermabdilar akalar. Qo'yli aka. 94lik 94lik 918 918 48 08. 48 08 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi Yevropa aka? Nechi puldan bo'lyapti aka qo'zilar? Nechta olganga? 3,5 milliondan narx aytyaptilar aka akalar. Qo'zilar. Qayerga aka bu qo'zilar? Jizzax zomindiki ekan akalar. Savdosi nechi pul bo'lyapti aka? Savdosi endi bo'lar ekan, xudo xohlasa mana ertalabda boshladi akalar, xudo xohlasa endi savdo bo'lar ekan, xudo xohlasa. Qor so'li aralash aka bular. 50 50 ha. Keldi aka. Qoldirib qo'ysa bo'ladimi aka? Nechilik? 95lik 020 90 40 akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Dastavka qilib berasiz aka, oddiy bo'ylab. Shu atrof bo'lsa qilaveramiz. Oddiy bo'ylab dastavka qilib beraman deyaptilar akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar, necha oylik bular? 3 oylikka boryapti aka. Sutdan chiqqani? Sutdan chiqqan. Qo'y, o'tiydi. Qo'y narsa yuradi. Qo'chqor sovliq. Mana shu ikkovi so'liqcha xolos aka, mana shu ikkovi. Shu bilan mana shu so'liqcha xolos aka. Qolgan hammasi qo'chqor. Qolganlar qo'chqor ekan. Kelishtirib aytingchi narxini. Bir joyda olsa 3 milliondan. Bir joyga 3 milliondan. Kattalarni tanlab olaman desa 3,5 milliondan otib beraman. Maydalarini olaman desa mana bunaqangidan olaman desa bunaqangi. Mana ularni olaman desa qo'chqorchalarni olaman desa berib Aha. 28 dan otib beraman. 2 million 8 dan yana kami bor. Kami ham bor. To'rtta mana shu. Bu bilan mana 5 ta. 5 ta. Mana shu beshoviga 28 dan otib beraman. Beshoviga. Somon pomon yuradi. Bu so'liqcha ham ketaveradi ichida, mana katta Mana so'liqcha. katta sovliq ham ketaverar ekan ichida akalar. 28 dan otib beraman. Dastavkasini-chi? Dastlabkasini kelishamiz, zavod bilan yo bo'larmi dedi. Men endi yarim menda yarim odam bo'ladi, bo'ldi. Telefon nomeri qoldiraylik. 97lik 97lik 337 337 1007. 1007 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. 2 million 8 dan yana o'tib beraman. Dastavkasini kelishamiz deyaptilar. Yeb ichishlar behijolat, soliqlar joyida ekan akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar, qo'ylar o'ta ko'p kiribdi bozorga. Dahshat qo'ylar. O'ta ko'p kiribdi akalar. Bugun narxlar bomba bo'ladi, xudo xohlasa. Narxlar rosa tushadi shekilli, xudo xohlasa. Bugun xaridorning kuni bo'ladi, xudo xohlasa akalar. Hozir savdo endi boshlanadi. Xudo xohlasa hamma ob-havoni bilib, narx-navoni bilib turibdi hozircha. 5,5 million. 5,5 milliondan kami bor. Savdosichi? Savdo bo'ldimi? 4 million 700 dan olyapti. 4 million 700 dan. Qo'za bular hali. Qo'zi qo'chqorlar Jizzaxniki. Surxondaryo. Surxondaryoni qo'chqorlari ekan akalar. 4 million 700 dan nechtasini so'radi? Barin. Hammasini bir joyga bermabdilar akalar. Sarosiyon. Sarosi Tojikdan o'tmaganmi aka? O'tgan, onalar o'tgan. Onalari o'tgan ekan akalar, tojiydi. Yeb ichishlari behijolatda aka. Bir haftagacha garantiya. Bir hafta garantiya, soliqlar joyida. Ha, hammasi joyida. Nomer qoldiraylik aka. 93lik. 93lik, 95lik 95lik, 702 702 28 88. 28 88 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Kovsha ham turibdi, soliqlari, xudo xolasa joyida. Доставка si qanaqa bo'ladi aka buni? Доставка yo'q. Kelishtirib berarsiz bunday 50 50 qilibmi? Ha, доставка yarim pulni beramiz. Доставка sini yarim pulini beraman deyaptilar akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Kelaman. Bu bitta 4 million 200 ga baraka bo'libdi. 4 million 200 ga baraka bo'ldi akalar. Mana shu qo'chqor 4 million 200. Chekini Akalar, chekini oy. 5 million 500 dan baraka bo'libdi akalar. Bir joyga. 6 tami aka? 6 tasi bir joyga 5 million 500 dan baraka bo'libdi akalar. Alloh barakasini bersin. Kelgan deyapman, umuman odamdan pul Bersa to'g'riga, hop bermay olib qo'yaman. Bir oshiq olmayman. 16ga rozi, 15 yarim. Bir marta turib. Yorasimi, man aytyapman. Qimmat bo'lsa olmaydi. Aka, enasi o'zini 6,5 millionga berganim yo'q, to'g'ri tushuninglar. Aka, ajratib olsa qimmat bo'lib ketadi, aka. Yo'q, aka, 17 edi meni mo'ljal. Men sizga ancha o'tib beryapman o'zi, aka. Kirasiga o'tib beraman. Aka, to'g'ri tushuning, men 1 million yo 2 million foyda qilganim yo'q undan. 16ga olasizlarmi? Hayır, shundan o'tib bering. Bu ani qo'yda ikkita bola qaysi biri bo'lsa 16,5 ga oling. Bo'ldi, gapni eshiting, men ham Marsoda, mana shu akani gapi. Ma'qul kelsa oling, yo'q o'zi beraylik. Man 16 millionga sotdim. Bor aka. Sizga beryapman. Klientingizga beryapman. Oling, 50 million o'talmayman. 16 million. Bo'ldi, 16 million. Birinchi savdo hurmat qilib beryapman sizga. 100 mingga. Sig'maydi. 6,5 millionga enasi o'zim berganman alohida. Nega bo'ladi 10 millionga? Bo'ldi, oling. Olganga sotganga bir oy 16 millionga sotildi sizga. Bor aka. 15 million 900 ga baraka bo'ldi. Mana ikkita oq, 9,5ga. uchala oqi. Qora qolyapti. Mana bitta kashtan, ikkita oq. Baraka bo'ldi akalar. 5 million 300 danga to'g'ri keladimi shunda? Mana akalar. Cho'loq 16 millionga sotildi mana. Mana seriya. Shuni ko'rsatib qo'y. Qiziqish. Qari bo'lsa olmadi odamlar. Tishi. To'rtta. Ikkala oq bilan mana shu 16 millionga baraka bo'ldi akalar.